G7, yo, Собачки G7, рэп официальный канал, Телеграмда официальный канал, и мы marshruttaman. Shit music. Agar dengizdagi suv orqaga qarab o'qilganda, men ham orqaga qaytargan bo'lardim hammasini. Zarar foyda yo'q hozir, afsuslayam behuda. Havolaga uchdi bari, isrof bo'ldi muhabbat. Qani kimga rahmat, puldami kam muhabbat. Boringni berdi unga, pulingni berdi senga. Shumidi san orzu qilgan baxting? Tunlari ko'z yosh to'kib meni sog'inish qalay ekan. Yolg'on gapirib o'tirmang, marasi qiynaldim sensiz. Qiynoladan qon tuflab, o'rulardan bo'g'ildim ba'zi. Keyin shuni betdim arzim sen ketgan sog'lig'imga. Sen munosibmassan oqilib osonadigan so'zga. Noto'g'ri uchun men yana bu qo'shuvni sog'inib yozmadim. Bu eslatma yaqinlaringga boshqa sotqinlik qilma. Ular sen uchun kerak bo'lsa o'limgacha boradi. Senda kela hayot tugur, buni qabrda ham tushunmaydi. Qalaysan gapir endi, hayoting qalay endi. Javobing yo'q toki yurak so'ragan mehrga. Mana endi ozodsan xohlaganingda yasha. Begona jononam, o'zgaga deonam. Qalaysan gapir endi, hayoting qalay endi. Javobing yo'q toki yurak so'ragan mehrga. Mana endi ozodsan xohlaganingda yasha. Begona jononam, o'zgaga deonam. Hozir duo desan qaytadan hayot uchrasaydi deb. Aman sendan nafratlanishimmi? Bilarmikansan, bilmayman, bilaman, sen bilib olganing yaxshi. Bilasanmi, sendagi qizlardan ikki dunyo ma'riganaman. Oldin boshqacha eding, uyating bor edi yurishingda. Hozirchi, hozir prosta shaytonning urg'ochisi. Hattoki shayton sendan uyalib tirsagin tishlaydi. Turishingdan hatto iblis ayoli sendan hazarlanadi. Nimalarga ishonib o'zingcha meni aldagansan? Yutug'i azoblab meni ustimdan kulishingmiding? Bilganing kam bo'ldi bugun, savdo meniki. Qaytar dunyo qilmishingni bugun senga qaytardi. Qilgan qilmishingni hozir o'zingga qilsam bo'ladi. Lekin men sen emasman, ya'ni ayg'irin emasman. Bizga odam bo'lish o'rgachga pas ketish emas. Xullas senga bu narsani tushuntirisham zapadlo. Qalaysan gapir endi, hayoting qalay endi. Javobing yo'q toki yurak so'ragan mehrga. Mana endi ozodsan xohlaganingda yasha. Begona jononam, o'zgaga deonam.